15-dekabrdan 15-yanvarga qadar o'tkazilayotgan vatanparvarlik oyligi doirasida ichki ishlar organlari tomonidan ham turli tadbirlar o'tkazilmoqda. Navbatdagi lavhamiz shu haqida. Oylik doirasida ichki ishlar vazirligi mas'ullari tomonidan umumiy o'rta ta'lim muassasalari, mahallalar va dam olish maskanlarida madaniy tadbirlar, yoshlar bilan uchrashuvlar o'tkazilmoqda. Yunusobod tumanida joylashgan 273 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham 3 sektor mutasaddilari o'quvchilar bilan muloqot qilishdi. Ichki ishlar vazirligi qorovul qo'shinlari shaxsiy tarkibi ishtirokida bo'lib o'tgan tadbirda ham ichki ishlar tizimidagi yangilanishlar, sohada uzoq yillar xizmat qilgan xodimlarning hayot yo'li tajribasi alohida ta'kidlandi. Kadrlarni o'qitish va qayta tayyorlash borasida bu kabi ma'naviy ma'rifiy tadbirlar o'z samarasini berayotganligi e'tirof etildi. Bu kabi tadbirlar yosh xodimlarni vatanga muhabbat, umuminsoniy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalash, vatani va xalqi uchun sadoqat bilan xizmat qilishga undashi bilan ahamiyatlidir.